O'psalar, yo'limga choh qazib tutdilar. Holim ko'rib kulib o'tdilar. Meni faqat Olloh qo'lladimi, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Sharob deya og'u to'kdilar, yo'limga choh qazib kutdilar. Holim ko'rib kulib o'tdilar. Meni faqat Olloh qo'lladi, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Nish urdilar chayonlar bir-bir, qonim so'rdi ilonlar chabir. Zardoblarga to'lganda kangul, meni faqat Olloh qo'lladi, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Nish urdilar chayonlar bir-bir, qonim so'rdi ilonlar chabir. Zardoblarga to'lganda bag'ir, meni faqat Olloh qo'lladi, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Alloh hamisha sizlarga ham qo'shiq olishga baxtli bo'linglar. Alloh o'z panohida asrasin. Nomardlarning kuni chiqqanida, ko'kragimga tig'in suqqanida, nomardlarning kuni chiqqanida, ko'kragimga tig'in suqqanida, chin do'stlarim chetga chiqqanda, meni faqat Olloh qo'lladi, Xudoga shukur, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Chin do'stlarim chetga chiqqanda, meni faqat Olloh qo'lladi, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Xudo dedim egilganimda, nohaqlikdan o'kilganimda, Xudo dedim egilganimda, nohaqlikdan o'kilganimda, ba'zan ortga chekinganimda, meni faqat Olloh qo'lladi, Xudoga shukur, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Ba'zan ortga chekinganimda, meni faqat Olloh qo'lladi, Xudoga shukur, o'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban nar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Rozi bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat onanglar.